inson uchun eng ulug' ne'mat bu uning oilasi. Har bir inson u haqda g'amxo'rlik qilishga harakat qiladi. Hatto uydan uzoqda bo'lganda ham. Ham yurtim menga Salam Pay ilovasi haqida aytib berdi. U orqali uyimga pul jo'natish ham qulay, ham foydali ekan. Telefoningizga uni o'rnatasiz va ro'yxatdan o'tasiz. Savollar paydo bo'lsa, ilova orqali o'z ona tilimda javob beradigan operatorga murojaat qilishim mumkin. Salam Pay bu foydali kursda amalga oshiriladigan pul o'tkazmalari, jo'natiladigan pul miqdori kiritilganidan so'ng kursni boshqa tizimlar kurslari bilan solishtirish mumkin. Pul o'tkazmasini jo'natish uchun istalgan bank kartasidan foydalanish imkoniyati juda qulaydir. Pul o'tkazmasi raqami haqida ilova orqali darhol xabar berish mumkin. Hammasi oson. Pul o'tkazmasi darhol yuboriladi. Pullarni esa istalgan bankdan olish mumkin. Rafiqam birinchi marta Salam Pay orqali pul olganida menga darhol qo'ng'iroq qildi va u har doimgidan ko'ra ko'proq pul olganidan hayronligini aytdi. Men unga Salam Pay bu komissiyasiz va foydali kursda amalga oshiriladigan pul o'tkazmalari ekani haqida so'zlab berdim. Endi men rublda avvalgi miqdorga teng summani jo'natsam ham oilamdagilar ko'proq pul olishmoqda. Mening do'stlarim uchun ham o'z oilalari haqida g'amxo'rlik qilish juda muhimdir. Shu sababli ularga ilovani o'rnatish bo'yicha ko'rsatmalarga ega xabarni yubordim. Endi men o'z oilamdagilarga foydali kursda va komissiyasiz pul jo'natyapman. Ayniqsa, ilovada o'z ona tilimda javob berilishi men uchun juda yoqimli va qulay. Salam Pay. Bu yaqinlaringiz haqidagi g'amxo'rliklarga to'la foydali pul o'tkazmalari.